Barchaga assalomu alaykum. Bugungi Ramazon hayiti barchamizga muborak bo'lsin va mana shu kunga ajoyib bir xushxabar desak ham bo'ladi. Farlarni yoqib yurish bo'yicha talab 2 yilga uzaytirildi. Mana shu bo'yicha bugun juda ko'plab internet nashrlarida har xil ma'lumotlar kezib yuribdi va biz sizga eng ishonchli manbadan xabar bermoqchimiz. Ma'lumki, hukumatning 9-apreldagi qarori bilan barcha transport vositalariga chiroqlarni kunduz yoqib yurish bo'yicha talab qo'yilgan edi. Tartib joriy etilgandan so'ng o'tgan davr davomida Ichki ishlar vazirligi tomonidan Adliya vazirligi bilan hamkorlikda ushbu tartib tahlil qilindi hamda tegishli loyiha may oyining boshida hukumatga kiritilgan. Bu haqda Huquqiy axborot kanali xabar bermoqda. Qabul qilingan hukumat qaroriga ko'ra faralar bo'yicha qat'iy talab haydovchilarga emas, aynan ishlab chiqaruvchilarga qo'yiladi. Ya'ni qarorga ko'ra 2021-yilning 1-yanvariga qadar kunduzi chiroqlarni yoqib harakatlanish shartligi to'g'risidagi talab faqatgina avtomatik yonib turuvchi kunduzgi chiroqlari bor mashinalarga nisbatan tatbiq etiladi. Shuningdek, 2020-yilning 1-yanvaridan boshlab ichki bozor uchun ishlab chiqarilayotgan avtomobillarga sutkaning yorug' vaqtida avtomatik yonadigan chiroqlar o'rnatish majburiy etib belgilandi. Import avtomobillar, ya'ni chet eldan keladigan avtomobillar ham shunday avtomatik yonadigan chiroqlari bo'lmasa, mamlakat ichkarisiga kiritilmasligi belgilab qo'yildi. Bundan tashqari hukumat topshirig'iga asosan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ham tashqi yoritish asboblaridan foydalanish qoidalarini buzganlik uchun jarima miqdorini kamaytirishga oid tegishli qonun loyihasi ishlab chiqiladi. Mana shu haqda yana batafsil endi faralar bilan nima bo'ladi? Bundan buyon toki 2021-yilning 1-yanvariga qadar kunduzi chiroq yoqib yurish shart emas. Siz bemalol bugundan boshlab chiroqlaringizni o'chirib yurishga haqingiz bor. Buning uchun hech kim sizni jarimaga tortmaydi. Rasman shunday bo'ldi. Barcha mashinalar chirog'ini yoqmay yursa bo'ladimi? Yo'q, barcha emas. Quyidagi hollarda mashinalar 2021-yilni kutib o'tirmasdan hozir ham chirog'ini yoqib yurishga majbur. Transport vositalarini tashkiliy jamlanma kolonna safida harakatlanayotganda, yo'lovchilarni tashiyotgan avtobus va yo'lovchi transport vositalarida, bolalar guruhini tashkiliy tashishda, katta o'lchamli va og'ir vaznli yuklarni tashishda, mexanizm transport vositalarini shatakka olishda, shatakka olib ketayotgan transport vositasi farini yoqib yuradi. Mototsikl va mopedlarda ham faralar yoqib yurilishi majburiy. Shuningdek, avtomatik yonib turuvchi kunduzgi signal chiroqlari bilan jihozlangan mashinalarga ham bu talab saqlanib qoldi. Chunki ularda shundoq ham faralar yonib yurardi. 2020-yil 1-yanvaridan boshlab ichki bozor uchun chiqadigan barcha mashinalarga avtomatik yonadigan kunduzgi chiroqlar o'rnatish majburiy bo'ladi. Shuningdek, xorijdan keladigan mashinalarga ham ushbu talab qo'yiladi. Hamda kelgusida kunduzi chiroq yoqmaganligi uchun jarimalar miqdori kamaytiriladi. Demak, yuqorida videoni oxirgacha ko'rib chiqqan bo'lsangiz, 2021-yilgacha faralarga bo'lgan talab o'zgartirildi. Video sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa va sizga ozgina bo'lsa-da foydasi tegsa, biz xursandmiz. Kanalimizni doimiy kuzatib borish uchun bizga obuna bo'ling va siz uchun eng qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni berib borishda davom etamiz.